سلام همگی، سلام علیکم. سلام علیکم، روز بخیر خالدم. البته روز بخیر خالدیز، سیز چون من کیچ باش لدم. همگی یه بر مرتبه سلام، علنگلیک، حاضر. Ovozim menimcha eshitilishi yaxshi. Adashmasam. Salom. Salom. Hammaga salom. Assalomu alaykum. 2021 yil bilan hammani tabriklayman. Ilohim yangi yil hammaga baxt, omad, xursandchilik, quvonch yili bo'lsin. Nimaga yaxshi niyatingiz bo'lsa, eng oson yo'llar bilan, eng yaxshi yo'llar bilan amalga oshishini tilab qolaman. Hammaga salom. Juda ham ko'p tanish yuzlarni ko'rayotganimdan juda ham xursandman. Qadirdonlarni. Assalomu alaykum, Dilobar, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yangingiz bilan sizni ko'rib turganimdan xursandman. Men ham juda ham xursandman sizlar bilan. Efirni judayam sog'ingandim va mana bugunga nasib qilgan ekan. Mana shunaqangi bugungi qiziqarli efirimizda hammani virtualni his qilib turganimdan, borligingizni his qilib turganimdan juda ham xursandman. Assalomu alaykum, Nagima, salom. Assalomu alaykum, salom berganlarni hammasiga assalomu alaykum, rahmat. Aytganingiz kelsin ilohim, Nodira Timirova. Так. Психолог Нафиса, ПК-сакез. Это что значит? Нафиса. Салим, в эфир, Роза, Халисис. Дмей, джидям хурсам, маслеблям, масакалеб. Бугунги, вебинар, откозычем издан, джидям хурсам, масалам алейкум. Демек, бугун біз сізлі білен, оша намыдаке 2021 елімізі қанақ қылып, ені де зор фаулаштырышымыз мүмкін. Қанақ қысек, біз күткенден де ала болады. Оша бойчы гепләшіміз бүгін. Хар домгедек энергияке бой сіз, гозал сіз, рахмат көттекон. Мана шу хақыда сұхбатлашамыз. Бізі де бүгін, албатты, эфирімізді хар дом қатнашадыкенлеріміз әм көпчілігіні тәшкілі қалады көріп тұрма. Вашу білен біргелі де, манымча, яңгеларымыз әм бар. Шуни үчін, озымы таныштырып кетішім, манымча, одап дойрасыда тоғырық сопланса керей. Этикет бойынша сабабы, кім білен отырып сілерінің ма, қанақа білішілер үчін, тұры ма? Так, ісімім Замира, фамилиям Холбаева, психологман. Түрлі юналішлада, саламатли бойча, финансовый, хулас харқана қанғы мавзуда анақ қалама, ішлейман мүжазыла білен. Тренинглер, семинарлар, онлайн дарслар, шу білен біргеліда, профессионал юналішда хам ішлейман. Харқана қа саулада, мұраджат қалышыла мүмкін беймалал. Ва шу білен біргеліда, бізді жуда хам көпләп психолог қызларымыз. Оқып чықшады курсларымызда, профессиональны курсларда. Торысы, жүдеям яқшы кораман психологияны, жүдахам маза қаламан психологияда. Бітті сөз білін айткенде, балық дей сөз аман десамам, тоғыр ра болады. Сабабы, жүдахам, ма дейді, асылда тіл өзімі ең яқшы корген нәрсамды бойлагендім, леке онданам, айна манашу психологияда, яна да маза қалышымы қысқыл олгенман, чын олгенман. Айнықса, инсонлардагі, атрофтагі айоларда, инсонларда, салам алейкум, дилдаропа, өзгарышланы көргенімді, нәтижелері білен болышкенді, кімідір хайотыны, азгені бөсем қана қадыр, яроғылық бер олгенімді, құрсанчылық бер олгенімді, яқшы томанға өзгертір олгенімді, манымча, манданда бақытлы адам болмайды ұшына қавақты. Хар сафарге отсуфланы оқыған вақтымды, хар сафар дәрлі хар күні көпләп-көпләп нәтижелі бойынша отсуфлі қабыл қыламыз. Ва хар бірін оқыш жүдеям кәйфиятымызды көтарады. Ва ұшында кәсіпімі қанчәлі яқшы тәнлігенімі, оман қанчәлі яқшы көршімі. Ва бұл кәсіп нәфақат. Шүнчекі
shu bilan birgalikda insonlarni siz orqali, siz sababli kimnidir hayoti, sizni bilgan bilimlaringiz orqali, sizni bilgan tajribalaringiz orqali, siz foydali deb o'ylagan bilimlar orqali kimlarnidir, qaysidir insonlarnidir hayotida o'zgarish bo'lsa, bu juda ham Allohim shunaqangi narsani shu kasbni yuqtirganidan shunaqa vaqtlar juda ham nima deydi, minnatdor bo'laman, juda ham xursand bo'laman. Demak, bizda efirimizda ham yangilarimiz bor va shu bilan birgalikda doimgi ishtirokchilarimiz ham bor. Давайте kelinglar, agar qarshi bo'lmasanglar, bizda kim birinchi marta ishtirok etayotgan bo'lsa 1, avval ham ishtirok etganlar bemalol 2 yoki necha raqamni qo'yishinglarni o'zingizlar bilasizlar, xohlaganingizda umuman 1 raqamida kimlarligi menga to'g'risi juda ham qiziq, chunki bepul vebinarlar man harakat qilaman unaqangi reklamni vebinarlar qilmaslikka, rostdan ham pulga qiymati pulli treningga teng bo'lgan treninglarni bepul berishga har doim harakat qilib kelganman, shu insonlarni haqiqatdan-da hayotini yaxshi tomonga o'zgartirishda mani qo'llab quvvatlash uchun hozir man ozgina sizlar bilan gaplashganimdan keyin chatni o'chirib qo'yaman, чтобы fikrim bo'linmasligi uchun va 2021-yilimizni sizlar bilan birgalikda muhokama qilishimiz uchun. Juda ham zo'r, ajoyib, juda ham ko'p yangilar, juda ham ko'p. Zo'r bu albatta, yaxshi. Da, aha, doimgilarimiz ham bor, deyarli. Zo'r, xursandman. Yaxshi. Men birinchi marta ishtirok etyapman, lekin sizni ko'p kuzatib boraman. Xursandman. Yaxshi, menimcha siz boshqa narsalarimizda ham qatnashganmisiz, menimcha Alisherovna yuzingiz tanish siz. Da, Ziyoda Qodirova ham nimadirlardadir qatnashgansizlar, ili qatnashyapsizlar, endi yozildinglar nimadirlarimizga. No, anaqilar tanish. Так, yaxshi. Da, вот pastdagi sirdechkalardan bossanglar, sevgilarni, shartsiz sevgilarni his qilib, yanada mazza qilib, videolarimizni o'tkazamiz. Ovozim past emasmi? Juda ham sekin, sekin emasmi, o'rtacha gapiraman, ovozim unchalik baland qilmasdan. Tema nima to'g'risida bo'ladi? Temamiz 2021-yilimizni qanaqa qilib aktivlashtirish, faollashtirish ila haqida. Misol uchun tasavvur qiling, hozir boshlayman, tevani o'shanda gapiraman. Так, ну что, yil haqida bo'ladi. Yaxshi. Demak, qareylar, ovozim yaxshi. Rahmat, xursandman. Yaxshi. 10 maqsadda birinchi bor qatnashdim, yaqinda yozildim sizga. A, вот. Tanishdi anaqangiz. Rahmat, rahmat. Aha. Demak, qareylar, bizning mavzumiz qanaqa qilib yangilikni kutib olish kerak, qanaqa qilib 2021-yilni faollashtirish kerak. Qanaqa qilsak mana shu yil bizga yanada mahsuldor, yanada samarali, yanada sizni ko'plabdan ko'pdan ko'p niyatlaringiz, orzularingiz amalga oshadi. Siz yoki men yoki kim bo'lsa ham qanaqa harakat qilsak, bizda biz xohlagandan-da ko'proq natijalarga erishamiz. O'sha haqida bo'ladi. Aynan bugun sababi misol uchun aytishadiki, yangi yilni qanaqa kutib olsang, yil bo'yi shunaqa o'tadi dedi va buni ko'pchilik faqat 31 dekabrda tushunadi. 1 yanvarga o'tar kechanda tushunadi-da. Aytishadiki, voy men yangi yil kuni zo'r kayfiyatda bo'lishim kerak yoki chiroyli kiyimlarda bo'lishim kerak yoki yaxshi kayfiyatim bo'lsin. Kimdan xafa bo'lgan bo'lsam hammani nima dedi kechirishim kerak yoki nimadir nimadir. Aynan buni ko'pchiliklar yangi yilni kutib olishi 31 dekabr deb o'ylaydi. Lekin aslida 31 dekabrni o'zi emas. Sababi bu transformatsion jarayon ekan. Bitta yildan boshqa yilga o'tishi transformatsion jarayon. Savollar iltimos eng oxirida savollarga vaqt qolsa savollar rubrikasini aytaman. Shunaqa vaqtida savolingizni berishingiz mumkin bo'ladi. Ungacha faqat eshitishingizni, foydali joylarni xohlasangiz yozib ketishingizni tavsiya qilaman. No, mavzumizga doir nimadir savolingiz bo'lsa, to'shunda ham savol degan joyimda berishingizni tavsiya qilaman. Давайте men hozir kommentariyalarni o'chirib qo'ysam. Lekin o'chirib qo'ysam, o'tgan safargidagi qotib qolsa nimadir bo'lsa bilmay qolishim mumkin. Давайте eshitib turamiz unaqa deb. Savol bermay turasizlar, iltimos, savollarga javob berilmaydi. Kemangiz va noqlanam qilmay turinglar, iltimos, hozir sababi o'sha
efirlarimiz uzilib qolishi mumkin. Demak, xullas 2021-yil, umuman yangi yildan o'tish jarayoni, transformatsion jarayoni bu kichkina qisqa vaqt emas, o'zining muddati bor. Taxminan bu 14-yanvargacha cho'ziladi maksimum. Даже 12 январгача десам вам болады. Демек, 30 декабрдан бошланган бу жараёнимиз ҳозир бизда ҳаммада. 30-31 декабрдан, демек, 1 январ 10 кунлиги мана бу янги йилни қанақа кутиш айнан мана шунда болады. Демек, бизда ҳали 3-4 кун вақтимиз бор. Шунинг учун ҳам срочно биз эфир қўйдик, срочно вақт топиб ўтказишга қарор қилинди. Умуман жуда ҳам ўзи кунларни қидирайотгандим, қайси куни бўш бўлишими ва қачонга мўлжаллаши мумкинлигини бундан олдинроққа умуман вақтимиз бўлмади. Умуман бўш соғатлар бўлмади, чтоби сизлар билан бирга эфир ўтказиш учун. Шунинг учун бугун 7-число бўлса ҳам, лекин бизда 12-14 январлагача, демак, деярли 5-6 кунимиз бор. Улгурсангиз бўлади бугунги maslahatlar, bugungi tavsiyalar bo'yicha. Ya'ni biz transformatsion jarayonni yangi yilda kutib oldik deb o'ylayotganlar diqqatiga, demak, yangi yil hali ham kutilish jarayonida, hali ham biz yangi epohaga, yangi yilga o'tish jarayonidamiz. Kimdir bilar, kimdir bilmas, bundan tashqari bizda 21 dekabrdan biz yangi epohaga o'tganmiz, o'tish boshlangan. Yangi davrga o'tish boshlangan, shuning uchun ham aynan hozirgi sizni yil boshidagi mana shu 15 kuningiz, 14 kuningiz, 10 kuningiz juda ham muhim sanalar. Shu bo'yicha qattiq yaxshilab ishlashingizni tavsiya qilaman. Demak, misol uchun tasavvur qiling, 2021 yoki yangi yilni tasavvur qiling, go'yoki bitta kompyuter programmasi. Misol uchun nima desam ekan, bironta antivirus. Antivirus emas, deylik biron bir programma. PDF yoki deylik Photoshop, CorelDraw deb tasavvur qiling. Siz biladigan programmani tasavvur qiling yoki oddiy Telegram deb tasavvur qiling. Qotishi mandan emas. Так, tasavvur qiling, go'yoki shunaqa narsa deb siz buni. Va sizni qo'lingizga o'sha programma keldi. Programma kelgan vaqtida sizni qo'lingizda uni faollashtiradigan kodlaringiz bo'lmasa, uni faollashtiradigan kerakli qurollaringiz bo'lmasa, siz ana shu programmadan samarali foydalana olasizmi? Albatta yo'q, to'g'rimi? Siz hech qanaqasiga foydalana olmaysiz. Misol uchun, deylik, sizda o'sha nimasi bo'ladi, paroli bo'ladi, misol uchun, faollashtirish uchun nimanidir bosish kerak bo'ladi. Qanaqadir tugmachani deydi, faollashtirish uchun ssilka beriladi, bosishingiz kerak deydi. Ya'ni har bitta narsa, har bitta programma faollashtiradi. Faollashtirilish orqali yo'lga qo'yiladi, to'g'rimi? Tasavvur qiling, 2021 yil ham, yangi yil ham bu bitta programma. Sizga bir yillik bitta programma berildi va siz buni faollashtirishingiz kerak va siz buni deylik, o'sha aytib o'tganimdek, faollashtirishingiz kerak, yo'lga qo'yishingiz kerak, uni to'g'rilashingiz kerak. Shuning uchun ham biz mana shu bugunga aytiladigan narsalarimiz bilan biz yilimizni faollashtirishni boshlaymiz. Demak, eng birinchisi nima? Qanaqa qilib biz yangi yilni faollashtirishimiz mumkin? Eng birinchisi, albatta, bu 2020-yil uchun kamida 100-ta, iloji boricha 108-ta minnatdorchilik yozish. 2020-yil uchun, o'rtoqlar. Bu bo'yicha Telegramda ham kichkinagina post qoldirgan edim. Aynan aytilgan edi, ya'ni 2020-yilingizni shifolash xohlasangiz, demak, o'tgan yilga minnatdorchilik yozing deyilgan. Minnatdorchilik juda ham katta kuchga ega, bilasizlar, juda ham mo'jizakor kuchga ega, juda ham ko'p vaziyatlarni yaxshilaydi, shifolaydi, to'g'rilaydi. Qanaqa qo'lingizda go'yoki sehrli tayoqcha bo'ladi desam ham to'g'ri bo'ladi. O'shaning uchun ham 2020-yil uchun iloji boricha 100-ta yoki 108-ta imkon qadar 108-ta minnatdorchilik yozishni tavsiya qilardim. Sizni haqiqatdan-da xursand qiladigan vaqt uchun, sizni haqiqatdan-da kayfiyatingizni ko'targan, sizga ehtimol og'riqli vaziyat deb o'ylagansiz, lekin aslida o'sha vaziyatlaringizdan ham sizga qanaqadir foydalar bo'lgan bo'lishi mumkin, nimadir zo'r yutuqlaringiz bo'lgan bo'lishi mumkin. Ana o'shalar bo'yicha 108-ta minnatdorchilik yozing. Bu 2021-yilingizda yanada zo'rroq o'tishiga как фундамент бо'ladi desam ham to'g'ri bo'ladi. Ya'ni siz fundamentini 2020-yil bilan qurasiz. 2020-yilga minnatdorchilik, shukronalik yozgan holatda 2021-yilimizni, demak, fundamentini
qo'yamiz 2021 yil, go'yoki tasavvur qiling, uy va uni sekin sekin g'ishlarini terishni boshlaysiz. Shu sababdan ham yozmaganlar, balki ehtimol oringizda yozganlar bor bo'lishi mumkin, 2020 yilga allaqachon minnatdorchilikni yozmaganlar diqqatiga, hurmatli o'rtoqlar, imkon topishinglar bilan aynan mana shu kunlarda, mana shu yaqin 3-4 kunning ichida, 4-5 kunning ichida 2021 yil uchun 20 ta yoki 21 ta minnatdorchilik yozishni tavsiya qilaman. Savollar berilmaydi. Assalomu alaykum Dilnora opa. Savollar faqat eng oxirida savol deganimda. Так, undan keyin, demak, maqsadlar albatta, nima maqsadlar? Maqsadlaringiz qanaqa maqsadlaringiz bor 2021 yilga? Imkon qadar mana tavsiyam globalni maqsadlarni yozmang. Misol uchun bo'lishi mumkin-ku, bir yilda mana shu 2021 yilda dunyoni 7 ta mo'jizasini aylanib chiqish, misol uchun, ya'niki 7 ta davlatga borish bo'lishi mumkin. Agar sizda sayohatga allaqachon chiqishni boshlagan bo'lsangiz, allaqachon siz bir yil ichida 2-3 ta davlatga bora olgan bo'lsangiz, siz bemalol 7 ta davlatda 10 ta davlatga yozishingiz mumkin sayohatga bir yilda. Lekin agar siz hali bitta ham davlatga chiqmagan bo'lsangiz yoki bitta ikkitaga chiqqan bo'lsangiz, demak o'sha bitta ikkita davlat bilan cheklanishingizni tavsiya qilardim. Ya'niki, demak, maqsadlar prям dunyoni o'zgartirib yuboradi ekan, hayotingizni 100% o'zgartirib yuboradi ekan, 360 gradusga umuman o'zgartirib yuboradi ekan, globalni maqsadlar bo'lmasin tavsiyam. Maqsadlaringiz yengil, oson va sizni kayfiyatingizni ko'taradigan va rostdan ham amalga oshirsa bo'ladi ekan, tez amalga oshirsa bo'ladi ekan, sizni imkoniyatlaringizdan kelib chiqqan holatda bo'lsin. Misol uchun, kimdirlar maqsad yozadi deb klinika ochish bir-biriga qarama-qarshi, salon krasati ochish. Klinika bilan salon krasati bir-biriga yaqin sohami? Ikkalasini birdaniga ochib, birdaniga yo'lga qo'yish mumkinmi? Juda ham qiyin narsa, to'g'rimi? Ya'niki, bir-biriga qarama-qarshi sohalarni olib borish. O'shanaqangi vaqtda siz yil oxirida buni aytishimdan maqsad, yil oxirida siz tushkunlikka tushmasligingiz uchun bunaqangi maqsadlarim yozuvdim, bular lekin ko'pchiligi amalga oshmadi demasligingiz uchun ham siz yozishingiz kerak maqsadlaringizni aynan kerakligicha va sizni imkoniyatlaringizdan kelib chiqqan holatda bo'lsin maqsadlar. Maqsadlarim 2021 yil uchun 100 ta maqsad yozishingiz bu juda ham yaxshi hisoblanadi. Va keyingisi, har bitta oyni 12 ta oyi mana qaranglar faollashtiradigan narsalardan bu qizlar. Maqsadda maqsad yozib chiqdingiz, maqsad yozdingiz, minnatdorchilik yozdingiz, maqsadlar yozdingiz. Har bitta 12 ta oyingizni 12 ta nomlang, o'ziga nom bering. Misol uchun, qanaqangi yil bo'lishi mumkin, oy bo'lishi mumkin har bitta oyingiz. Yanvar oyingiz nima siz uchun? Salomatlikmi? Salomatlik oyi bo'lsa, znachi siz zubnoyga borarsiz, glaznoyga borarsiz, butunlay tekshiruvdan o'tarsiz, ehtimol kosmetologga borarsiz, ehtimol xullas turli mutaxassislarga borib salomatligingizga e'tibor qaratarsiz. Agar siz yanvar oyini salomatlik deb nomlasangiz, xohlaganingizdagi nomlashingiz mumkin. 12 ta oyi 12 ta nomlashinglarni tavsiya qilaman. O'shanda siz bilasiz qaysi oy hayotingizning qaysi sohasi bo'yicha ishlashingiz kerakligini, qaysi oyda nimalar qilishingiz kerakligini siz bilasiz, bilib olasiz, deb o'sha tayyor bo'ladi. Demak, yanvar oyi salomatlik bo'yicha siz salomatligingizga e'tibor berasiz. Fevral oyi misol uchun bo'lishi mumkin, biron bir o'rganish, o'qish oyi bo'ladigan bo'lsa, nima yangi kurslarga, qanaqa kurslarga bormoqchisiz, nima bilimlar o'rganmoqchisiz, qanaqangi tajriba orttirmoqchisiz, uni yozishingiz mumkin. Mart oyi bo'lishi mumkin, misol uchun garderob oyi deng xolasizda, как раз bahorga chiqishga garderobingizni yangilashingiz bo'yicha, kiyimlaringizni o'zingizni misol uchun stillaringizni ehtimol o'zgartirishingiz mumkin. Aprel oyi nima yana siz uchun? O'zgarti, yozing, har bitta oyga nom bering, har bitta oyi qanaqadir nomlang siz. Uni nomlagan vaqtingizda aynan mana shu asosida siz o'zingizni programma qilasiz. Ayniqsa yilni boshida deb turibman, programmangizni siz o'zingizni ongi ostingizni programma qilasiz. Menda juda ham o'tgan yil yozgan vaqtimda noyabr oyiga qaranglar. Noyabr oyiga shopping oyi deb yozib qo'ygan bo'lganman. 2020 yilimiz mana tugagan. Noyabr oyimizga shopping oyi deb qo'ygan bo'lganman.
Va u bloknotimni, конечно, декабрь oxirida ochib ko'rdim. Декабрьда ochib ko'rgan vaqtimda, оказывается, Rostamanda noyabrda men u xabarim ham yo'q. Juda ham ko'p xaridlar qilganman oila uchun. Juda ham ko'p aynan shoppinglar qilingan. Noyabr oyida. Ya'niki siz qachonki mana shunaqangi nomlagan vaqtingizda o'z-o'zidan ongostiz, ana shu oyda o'sha narsani sizdan so'rab-so'ramasan, siz bloknotingizni ochib qarasangiz, qaramasangiz, o'z-o'zidan shu narsalar amalga oshishni boshlaydi. O'z-o'zidan xullas mana ongosiz programma qilinadi. Tushuntirdimmi? Menimcha hammaga tushunarli. Ongosiz programma qilinadi, dasturlanadi. Mana shu narsalarga yozgan 12 ta oyingizning nomiga ongosiz programmalashadi-da. O'z-o'zidan mana shu vaqt kelganda siz o'zingiz bilmagan holatda amalga oshirishni boshlaysiz. Misol uchun aytishingiz mumkin. Iyul oyini xordiq oyi, dam olish oyi. Avgust oyini ayollarimiz yozishi mumkin. Zakrutkalar qilamiz-ku, bankalar yopamiz, to'g'rimi? Soklar, kompotlar, har xil narsalar tayyorlashinglar mumkin misol uchun. Yoki aksincha boshqacha qanaqa nomlash bu sizlarni ishingiz. Har bitta oyni siz o'zingizga qanaqadir nomlang va mana shu asosida oy sizga to'g'ri kelishni boshlaydi. Misol uchun yanvar oyida, yanvar oyi yilni boshi bo'lgani uchun ham siz ehtimol o'zingizga vaqt ajratib olganingiz yaxshiroq. Siz yil bo'yi bu oy rejalashtirishingizda foydali. Siz yil bo'yi ishlaysiz, yugurasiz, yelasiz, chopasiz, u yerdan bu yerga kam uxlaysiz yoki ko'p uxlaysiz yoki ba'zan chala ovqatlanasiz, har doim shoshib yurishingiz mumkin. Oilaviy ishlardan, farzandlardan, erdan yoki ayoldan, qaynonadan, qaynatadan, ota-onadan, ish joyingizdan bo'shash juda ham har doim ham sizda imkoniyat tug'ilavermaydi, to'g'rimi? Shuning uchun ham siz yanvar oyini ehtimol siz efir saqlanadi, xudo xolisa harakat qilaman efirni saqlab qo'yishga qizlar. Yanvar oyini siz o'zingizga baxshida qiling. O'zingiz bo'yicha ishlang, o'zingiz salomatligingizga, ehtimol qomatingizga, ehtimol yuzingizga, ehtimol chochingizga. Umuman ichki a'zolaringizga e'tibor berarsiz. Xullas, siz mana shunaqa qilib yanvarda o'zingizga bitta vaqt ajratib olsangiz, ish bilan ketdi, yana spokoyno ishlashingiz mumkin. Demak, oilani nomlash dedim. Va keyingi programmalashtirishda har bitta kuningizni, misol uchun 1-chislodan 31-chislogacha hayotingizda 30 ta sohasini oling. Bu oy bo'lursin sizda как kalendarni bo'lsin, misol uchun. 1-chislo sizda birinchi har oyini 1-chislosi nima? Deylik, misol uchun aytishim mumkin. Birinchi har oyini 1-chislosida yuzimga uxot, misol uchun. 2-chislo nima? Salomatlik, 3-chislo pulim bo'yicha ishlayman, 4-chislo mana 30 ta chisloga 30 ta yo'nalishingizni yozing, misol uchun. 4-chi chislo yozishingiz mumkin. Yaqinlarim bilan suhbatlashish, 5-chi chislo do'stlarim bilan uchrashish, 6-chi chislo 6-chi sana, oy 6-chi sanasi. Aytishingiz mumkin, uyda uborka, 7-chi chislo palondaka. Bu degani siz 100% mana shu demak uborkada har 7-chi chisloda uy ko'tarib, uy tozalaysiz degani emas. Hech bo'lmasa o'sha kuni chang yartib qo'ying, xohlasangiz. Xohlasangiz bitta podrushkangiz bilan bitta kofe iching, просто o'tirib, bironta dugonangiz bilan. Asosiysi bu ong ostimizni dasturlash qizlar. Aytib o'tganimdek, sizda yil boshidan mana shu yilingizda programma qilgan vaqtingizda, ya'niki mana shu chislo 30 ta chislo 30 ta sanaga 30 xil har xil narsalarni yozgan vaqtingizda bu narsani o'zim juda ham ko'p sinab ko'rganman qizlar. Yoki umuman agar o'g'il bolalar bo'lsa ham kuzatuvchilarimiz orasida o'rtoqlar ko'p sinab ko'rganman. Misol uchun men shu oyimni xuddi shunaqa qilib nomlab, oyni bir oydagi 30 ta sanani nomlab ishlab ko'rganman va bu juda ham zo'r yordam beradi. Misol uchun bilasizmi, bundachi siz aytib o'tganimdek bo'ldi. Значит, faqat ertalabdan kechgacha hamma ishingizni qo'yib, pulga doir praktikalar qilish yoki salomatligingiz bo'lsa, faqat ertalabdan kechgacha salomatligingiz bo'yicha doktorda yurishingiz yoki deylik, yuzingizga uxot qilmoqchi bo'lsangiz, ertalabdan kechgacha siz kosmetolog huzurida bo'lishingiz emas. Ehtimol siz shunchaki yuzingizga niqob qilarsiz, uyda bitta maska qilarsiz, bitta maska qiling yuzingizga. Radigalochka dedi-ku, mana ongostingizda bo'lsin, xabar borsin,
Ha, man, palon chislomi? Вот. 100 bo'yicha o'xod kunimi? 100 bo'yicha o'xodga sarfladim degan misol uchun. Tushuntira oldimmi? Yoki zenoborkada, uborka bo'ladigan kuningizda, yig'ishtiradigan kuningizda, ongostizga misol uchun siz hatto bitta uyingizni deylik ehtimol oddiy pilisos qilarsiz misol uchun changlarni artarsiz. Har doimgidan bitta farqli qiling, shkafni boshqatdan tartibga keltirib chiqing, xohlasangiz nimadir kichkina bo'lsa ham harakat qiling, чтобы siz ongostizga prikaz bering. 30 ta kunda 30 xil dugonalaringiz bilan, do'stlaringiz, yaqinlarim bilan uchrashish dedingizmi? Uchrashish ku nima farqi bor? Hatto bu onlayn bo'lsa ham efir qiling. Opangiz bilan, singlingiz bilan, akangiz bilan, ukangiz bilan kim bilandir bo'lsa hamdi. Главное sizda ongostsiz mana, mana shu chisloda, mana shu sanada, belgilangan sanada manda mana shu ish amalga oshdi degan narsa. Siz qancha ongostsizni ongostsiz bilan chin bo'lishni o'rgansangiz, efir saqlanib qoladi. Assalomu alaykum Nozim opa. Harakat qilamiz saqlashga. Qachonki siz ongostingiz bilan chin bo'lganingizda, rost bo'lganingizda, rost haqiqatdan da u bilan misol uchun aytib o'tganimdek, plan qo'ydingizmi? Plan bo'yicha ish qilgan vaqtingizda, go'yoki ish qilganingizda ongostingiz buni da dedi misol uchun. Aytadiki, Dilobar vot har bitta ishiga punktualni inson dedi. Zo'r dedi. Demak, bunga boshqa yaxshi narsalarni ham chaqirib bersam bo'ladi dedi. Yanada ko'p narsalarni qilib bersam bo'ladi deb ongostsiz sizni programmangizga yanada programmalashadi. Bu ongostiga qopqonlarda bu narsalar misol uchun siz buni 100% faqat shunaqangi qilishingiz kerak degani emas. Tushuntira oldimmi demak? Hamma kuningizga 30 ta kuningizga 30 xil narsa yozib qo'yishingizni tavsiya qilaman. Undan keyin, demak, 30 kunlik ishingizni bajarganingizda, misol uchun bu plan ham o'tdi, 30 kunga nimadirlar qildingiz, yozdingiz va siz buni sekin-sekin har kuni aytib o'tganimdek bitta narsadan amalga oshirishni boshladingiz. Keyin qizlar, yana bitta, kстати, yana bitta sekret aytib ketishim kerak. Oilani nomladigan sizlarda bo'lsa, 1 yanvar oyi, palon oy, fevral oyi, piston oy, dekabr oyi, mart mamnaqa oy, aprel mamnaqa oyi, misol uchun dedik, mart garderob oyi, aprel yaqinlar bilan vaqt o'tkazish deysizmi, yoki tog'larga chiqish oyimi, yoki dam olish oyimi, xullas nimadir misol uchun, yoki ruhan o'sish oyi deysizmi, yanada nimadir yozasiz misol uchun. Yozganingizda va har oyi ana shu ishga bo'lgan katta qadammi? Misol uchun qanaqa tushuntirsam sizga? Deylik, 1 yanvar o'tib ketdi bizda o'rtoqlar. 1 yanvar bu 1 oy 1 yanvar. 2 oy fevral. Значит, 2 fevral fevralga qo'ygan sanangizniki bo'lsin. Faollashtiruvchi ishingiz 2 sanada bo'lsin. 3 oyimiz mart oyi. Значит, siz misol uchun garderob oy desiz, ehtimol siz kiyimlaringizni tartibga keltirasiz yoki yangi kiyimlar olib kelasiz. Buni esa 3-martda, 3-mart qiling. 4 aprel oyimiz 4 oy bo'ladigan bo'lsa, значит, 4 aprelga nimadir o'sha nomlagan oyingizda nimadir ish qilasiz. 5 oy yana nimadir bo'lsa, demak, o'sha atagan otingizdagi ishi, значит, 5 chisloda qilishingiz. Bu yanada energiyasini oshiradi har bitta qiladigan ishingizni, har bitta qiladigan narsalaringizni yanada ishingizni amalga oshirishda yordam beradi, iltimos. Savollar har xil narsalar yozmay turamiz. Lekin bemalol smaylikli yuborishlar mumkin. Va yana keyingi narsa, keyingi tavsiyam albatta mana o'tib bo'ldik. 2021 yilga ongli ravishda o'tdik, lekin ongsiz ravishda hali to'liq o'tmaganmiz. Hali yer butunlay hali transformatsiya bo'lmadi. Shuning uchun hammaga tavsiyam, yana kimni kechirmay qolib ketgan bo'lsanglar, kimda kechirilmay qolib ketgan insonlari bo'lsa, iltimos hammani kechirib yuboringlar oxirigacha. Hammani kechiringlar. Qo'yib yuboringlar o'tmishni, o'tmishda yashashni to'xtatinglar. Bo'ldi, sizlar 2021 yilda sizlar 10 yil oldinda qolib ketganinglar bor oringlarda, 5 yil orqada qolib ketganinglar bor oringlarda, 8 yil oldingi eski tusku voqealarni, 4-5 yil oldingi eski tusku voqealarni kecha bo'lganday eslab yurganlar bor oralaringda. Nima kerak, bir qop musor bilan yana yangi yilga o'tishimiz misol uchun. O'shaning uchun hamma eski narsalarni, hamma
eski olam yilidagi olamdagi o'sha 2020-yil, lekin demak tashab o'tishimiz kerak. O'shaning uchun ham kechirish praktikalarini qilib yoki kechirib, chin qalbingizdan o'sha vaziyatlarni qo'yib yuborgan holatda o'tmishni qo'yib yuborishlarni va kechirishlarni tavsiya qilaman. Yanada bu yillar ko'proq zo'r bo'lishi uchun. Tushunarliga. Demak, va keyingisi, demak, o'y-xayollarimizni tartibga keltirishimiz bo'yicha tavsiyam nima desam ekan, anglash jurnali deysizlarmi? O'y-xayollar jurnali deysizlarmi? O'zingizga bitta bloknot qilishingizni tavsiya qilardim va har kuni o'y-xayollaringizni tartibga keltiring. O'z atrofingizda bo'layotgan narsaga ongli ravishda qarashni o'rganing. O'zi aslida 2020-yil qanaqa yil bo'ldi? Ko'pchilikning nazarida o'ylaydi, voy, kasallik bo'ldi, juda ham og'ir bo'ldi, krizis bo'ldi, karantin bo'ldi, uyda o'tirib qoldik, juda ham og'ir yil bo'ldi deb ko'pchilik hisoblaydi, to'g'rimi 2020-ni? Lekin aslida ham shunaqami? Hammada ham mana shu 2020-yil og'ir o'tdimi? To'g'ri, balkim birinchi 6 oyligimiz, birinchi 9 oylik boshidagi qanchadir vaqtimiz og'ir o'tgandi. Qiyin o'tgandir shunaqangi nazarimizda, lekin aslida 2020-yil bu hammani uyga yig'di, hammani insonlarni atrofdagilar bilan birga bo'lishga undadi. Demak, biz o'zimizni yanada anglashni boshladik, o'zimizni his qilishni boshladik. Lekin men uchun 2020-yil ham ko'proq karantinda o'tirgan bo'lsak ham, kim bilsa anaqani hozir aytaman. 80ga 20 qonunimiz bor-ku. Pareto qonuniga ko'ra, Paretoga ko'ra Pareto bo'ldi deb o'yladim men uchun. Ya'niki 20%ida biz pachta juda katta natija oldik. Har doim ham uy nima deydi, faol yurmagan bo'lsak ham yil davomida 2020-yilda, lekin baribir ham faollik bo'ldi. Mana shu 80% deyarli og'ir bo'lib, hamma juda ham bir uyda yurib, hamma nima deydi, ishdan qolib deymanmi, pul topishdan qolib deymanmi, qanaqadir vaziyatlar bo'lgan bo'lsa, bu 80% davrimiz 80% shunaqa o'tgan bo'lsa, lekin 20%da biz juda katta ishlarni amalga oshirishga ulgurdik deb o'ylayman. Misol uchun, mana o'zimda ham mana shu 20%im juda ham ko'p samarali hisoblandi. Hattoki yil davomida erishmoqchi bo'lgan, qilmoqchi bo'lgan narsalarim oxirgi 20%da juda ko'pchiligini amalga oshira oldim. O'sish imtihon yili bo'ldi-da, dam olish yili bo'ldi dedi kimdir, o'sish rivojlanish yili bo'ldi, qalban birga bo'ldik. Ha, xuddi shunaqa. Demak, 2021-yil qanaqa bo'ladi? 2021-yil albatta biz yanada ongli ravishda yashaladigan yil hisoblanadi. 2021 biz yangi epoxadamiz dedim. O'shaning uchun ham ongli bo'lishingiz kerak, yanada o'zingizni anglashingiz kerak. Aytib o'tganimdek, o'sha anglash jurnali deysizmi dedim yoki o'y-xayol jurnali deysizmi bilmayman, o'y-fikrlaringizni jurnalimi? Yozing, erinmasdan har kuni. Zo'r bo'ldi deb yozibdilar. Daromadli zo'r yil bo'ldi. Sevara zo'r. Demak, har kuni yozing, o'zingizni angling, hayotingizni nazorat qiling, tahlil qiling. Nimalarga erishdingiz, nimalaringiz bor, nimalar bo'ldi sizda, yoki har kuningizni tahlil qiling, o'y-xayollaringizni tahlil qiling, ongli ravishda yanada o'sing demoqchiman. 2021-yilda biz уже yana shunaqa qivirjivati qilib emas, ya'niki yashab qolish, yashash uchun kurash yoki yanada qanaqadir nima deydi, og'ir vaziyatlardan chiqish uchun emas, ehtimol biz yanada o'sishimiz kerak, yanada rivojlanishimiz kerak, ongli yashashimiz kerak. O'shaning uchun ham anglash jurnalingiz bo'lsin, anglash bloknotingiz bo'lsin va har kuni o'shanga o'zingizni fikrlaringizni, anglagan narsalaringizni yozib borishingiz kerak. Qancha anglashingiz kengaysa, bu degani sizni ongingiz kengayadi. Sizni vibratsiyalaringiz oshadi, hayotga bo'lgan nazaringiz o'zgaradi. Siz yanada osonroq yashashni boshlaysiz. Tak, 2020-yilda qizchali bo'ldik. 3ta o'g'ildan keyin, mana ko'rdingiz, siz uchun ham zo'r yil bo'pti. Juda ham ko'pchiliklar farzandli bo'ldi o'zi bu yilda. Demak, tushunarliga. Ya'niki 2021-yildan aynan anglab, o'zimizni anglab yashashimiz bo'yicha. Ha, endi yana qiziq narsalardan biri. Demak, biz 2021-yil
uchun o'zimizga xat yozamiz. O'rtoqlar, bu ham vazifa hammaga. O'zingizlar uchun xohlaganlar bajaradi bu vazifalarimizni. Albatta sizlarda 2021-yil yanada zo'r yil bo'lishini xohlasanglar, yanada zo'r bo'lishini xohlasanglar, 2021-yillarni ssenariysini yozishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Xat yozinglar o'zingizlarga. Misol uchun, men ikki xil xatni aytaman. Birinchisi bo'lsin. Xat bu поддержка xatingiz bo'lsin, qo'llab-quvvatlash xati bo'lsin. Birinchi turi siz 2021-yilda misol uchun bo'lsin. Xat quyidagicha boshlansin. Salom Dilnuraxon. Sen zo'r ayolsan. Sen qo'lingdan hammasi keladi. Uddasidan chiqasan. Azgina o'zingda ishtiyoq topsang, azgina o'zingda harakat topsang, azgina o'zing uchun harakat qilsang, hammasini uddalaysan. Shu paytgacha harakat qilib kelding, bundan ham zo'r bo'ladi harakat qilsang. Sen ham haqqing bor basbet charchashga, sen ham haqqing bor basbet dam olishga, basbet xafa bo'lishga, kimdandir xafa bo'lishga, har qanaqangi narsalarga sen ham haqqing bor. Lekin bu degani butun hayotga, butun atrofga qo'l siltab yotish kerak degani emas. O'zingni qo'lga ola olasan degan поддержка xatini yozamiz o'rtoqlar, hamma o'z-o'ziga. Bu поддержка xati demak biz xatni birortasi o'qib qolsa-chi, o'qitmang, yashirib qo'ying qatgadir. Buni faqat qachon o'qishingiz mumkin? Qachon siz o'zingizda motivatsiya topa olmaganingizda, qachon siz kuchim qolmadi deb hisoblaganingizda, qachon siz o'zingizni o'zingiz menda yetarli kuch yo'q, qanaqadir tushkunlikka tushgandek bo'lganingizda. Xullas, qachon siz o'zingizni kuchsizroq hisoblagan vaqtingizda siz bemalol bu xatni ochib o'qishingiz mumkin va o'zingizga o'zingiz dalda berasiz. Tushunarlimi? Bu birinchi varianti. Demak, qo'llab-quvvatlash xati. Ikkinchi variantdagi xatimizda biz o'zimizga minnatdorchilik yozamiz o'rtoqlar. Minnatdorchilikda 2021-yilda bo'ladigan hayotingizni xuddiki siz kim menimcha anaqamizni sotib olishgan bo'lsa, nima edi bizda bor edi o'sha 2021-yilga xaridlar sotuvga chiqadi o'sha kitobimiz bizni. 2021-yilga rejalar daftarimizda bor. O'shanda ham, ya'ni 2021-yilingiz uchun oldindan o'zingizni yilingiz qanaqa tugaydi. Как будто 2000 siz tasavvur qiling, 2021 oxiridasiz, dekabrdasiz, 30-dekabrdasiz. Bo'pti, 31-dekabr kuni siz balkim bayramga tayyorgarliklar bilan yugur-yugurlar bilan yurarsiz, vaqtingiz bo'lmas. 2021-yilni tasavvur qiling, dekabr oyidasiz. 2021-yil dekabr, 30-dekabrda xuddiki siz o'sha xatni yil yakunida yozayapsiz o'zingizga. Mana 2021-yil ham o'z yakuniga yetdi. Bu yildan juda ham minnatdorman. Sababi nima sababi? Nimalar bo'ladiki, sizda nimalar bo'ladi? Nimalar bo'ladiki, xullas, siz 2021-yilingizdan davolni bo'lasiz, ko'ngil to'ladi. Mana men xohlagan mamnaqa narsaga erishganimdan juda ham minnatdorman. Yoki farzandim palonchini mamnaqa farzandimni maktabga chiqarganimdan minnatdorman. Yoki dunyoga keltirganimdan minnatdorman. Nimadir, xullas nima xohlaysiz siz 2021-dagi yozgan aniq rejalaringizni, maqsadlaringizni endi prям как ssenariy qilib yozasiz. Eng bu yerda muhimi qizlar sizlarning hissiyotingizlar, sizlardan kechadigan hissiyotlar hisoblanadi. O'shanchalik hissiyotlarga e'tibor beramiz. Yozishingiz kerak. Yil siz uchun qanchalik samarali, qanchalik unumli, qanchalik zo'r bo'lganligi haqidagi narsalarni yozishingiz kerak bo'ladi. Xullas, bu demak 2021-yilimizning ssenariysi bo'yicha. Tushunarlimi? Keyin yana bitta kichkina tavsiyam. Iloji boricha yangi odatlarni yo'lga qo'ying, yangi narsalarni yo'lga qo'ying. Так. Zamira P. 2021-yil uchun daftarni sizdan oldim. Rejalarimni amalga oshirishim uchun katta yordam beryapti. Xursandman. Erishgan yutuqlar. Albatta, ha, Dilnora P. shunaqa. Erishgan yutuqlaringiz. Maqsadlarni amalga oshirgandek bo'lib, minnatdorchilik yozsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Xuddi shunaqa ham yozishingiz mumkin. Hammaga tavsiya qilaman shu daftardan foydalanishi. Juda ham rostdan juda ham samarali daftar. Men o'zim ham tavsiya qilaman qizlar.
chunki men o'zim uzoq yillar davomida rejasiz juda ham qiynalganman, har qanaqa narsa qilib ko'rganman. Bu mana har yili menda yana nimadir yangi narsalar keladi. Misol uchun yangicha yana nimadir narsalar bugungi vebinarda bo'lishdim. Yil bo'yicha misol uchun u daftarda yana ko'pgina qo'shimcha foydali narsalar bor. Unaqa qimmat emas. Rahmat kattakon. Bulnoza. Так, tushuntira oldim-a? Demak, odatlar bo'yicha aytayotgandim. Давайте keling har kuniga siz o'zingizga nimadir yangi odatlarni yo'lga qo'ying. Nimadir narsalarni yo'lga qo'ying. Misol uchun siz xohlaysiz erta turish o'rganib ko'ring. 1 minut degan qoida bor-da qizlar, 1 minut. Atiga 1 minut. Kitob o'qishingizni xohlasangiz 1 minut o'qing. Oching kitobni. 1 minut o'qing. Xohlasangiz qo'yib qo'ying, vaqtingiz kam bo'lsa shu darajada. Eng asosiysi ongosti qabul qilsin. Ha, bu kitob o'qidi degan narsani-da 21 kun davomida siz 1 minutdan kitob o'qigan vaqtingizda bu narsa sizni odatingizga aylanadi. 1 minutdan fizaratkala qilsangiz, boshingizni qimillatib, belingizni qimillatib, qo'llaringizni qimillatib nimadir harakatlar qiladigan bo'lsangiz, 1 daqiqadan kuniga 21 kunda sizda yana bitta yangi odat paydo bo'ladi. Bo'ldi demaysiz, erkin, oson, qanaqadir badan tarbiyalar bilan, sport bilan, spokoyna siz fitnesga chiqish yo'liga qo'yishingiz mumkin. Men yaqinda Telegramdagi kanalimizda challenge aytgan edim, salbiy fikrlamaslik bo'yicha. Ana shu challenge ham juda ham zo'r. Kimlar bajargan bo'lsa, u bo'yicha ham yozishdi guruhga. Yoki lichkalarimga yozdi, o'zimizga yozishdi direktga. Ya'niki Так, menga hech kim hech narsa yubormay tursin, iltimos qizlar. Anaqaga direktga hozircha. Так, u daftarni qayerdan olsak bo'ladi? Yozsangiz, webinar tugagandan keyin direktga yozsangiz, javob beramiz, xo'p. Demak, xulosa mana shu bo'yicha, nima deydi, challenge bo'yicha aytayotgan edim, juda ham ko'pchilikdan keldi, uddasidan chiqqan, albatta ko'pchilik qo'lidan kelgan va sizlarning ham qo'lingizdan keladi, ya'niki shunchaki bir kun davomida faqat yaxshi fikrlarni o'ylash, qarang, bir kun, hozir xuddi bu bir kun, xuddiki bu bir daqiqaga to'g'ri keladi, deb bir daqiqa nimadir qilishingiz. Yangi odatda siz mana bizda shunaqa-ku, har doim biz kutamiz, har doim kutamiz, aytamiz, to'xtab tur, yangi yil kelsa, mana yanvardan boshlayman. Hozir ko'pchiliklar 2-yanvardan boshlayman deganlarda уже boshlangan, 10-yanvardan boshlayman. 12-yanvardan boshlayman, bolalarni kanikula tugasin, maktabga chiqib olsin boshlayman, nimadir ishlaymiz, to'g'rimi? Ko'pchilikda. Keyin shoshmay turchi dedi, keyin 15-yanvardan keyin ulgurmadim yanvarda, fevraldan boshlayman dedi. Biz mana shu hayotimizni kutishda o'tkazib yuboramiz. Juda ko'p narsani nima qiladi? Bugundan boshlasangiz, nima qiladi? Ayni daqiqadan boshlasangiz, hoziroq turib, mana gapimni eshitish vaqtida nimadir harakatlar qilib, siz fitnesga chiqmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, nimadir fitness harakatlarini qilishingiz. Misol uchun. Nima qiladi? Qachonki siz o'sha paytda kutib yashamasdan ham hozir o'zida nimadir ishlarni amalga oshirsangiz. Sizda vaqt kam bo'ladigan bo'lsa, aytib o'tganimdek, bir daqiqa qoidasini yo'lga qo'yishingizni tavsiya qilaman. Tushunarligi. Men ham yangi yilga har yili tuzadigan rejalarimni qaytarib yana yozdim. Bir ikkita yangi narsalar qo'shdim. Rejalarni to'g'ri tuzayapman degan umiddaman. Qarang, gapingizga tushunishimcha, har yili tuzadigan rejalarimni qaytarib yana yozdim. Ha, demak, sizda ko'pi amalga oshmadi. Shunaqami Sizikova? Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Yillab maqsadlarim amalga oshmagani uchun uni men qayta-qayta yozaverganman. Bu yil yozgan bo'lsam, keyin yana yozganman, undan keyin yana yozganman, qayta-qayta yozaverganman. Va albatta amalga oshmagan ular. Keyin tushunsam, keyin bilsam, bularni amalga oshmasligini juda ham ko'pi sababi, ko'pi shunchaki aql bilan tanlagan xohishlar bo'lgan. Aql bilan mana qo'shnimda ham palon narsa bormiz, nachdi menda ham bo'lishi kerak. Palonchi dugonamda mana qanaqa narsa bormiz, nachdi menda ham bo'lishi kerak. Onam, sen mana qanaqa inson bo'lishing kerak dedim, demak bo'lishim kerak. Deylik, otam mana qanaqa narsa ham qilishing kerak dedim, demak qilishim kerak. Ular mana asl xohishlarim bo'lmagan. Qachonki sizda asl xohishingiz bo'lmaganda ularni amalga oshirish juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun siz biling,
bu maqsadlar haqiqatdan da siznikimi? Keyin aytib o'tganimdek, ular globalni bo'lmasin, katta maqsadlar, yillar ketadigan narsa bo'lmasin. Bir-biriga qarama-qarshi narsalar bo'lmasin. Sohasi yaqin narsalar bo'lsin. Qachonki sizda sohasi yaqin narsa bo'lganda, misol uchun aytib o'tganimdek, sizda klinika ochishingiz uchun ham hali nimadir meditsinadan xabaringiz bo'lishi kerak. И салон красоты ochishingiz uchun siz bu narsani tushunishingiz kerak. Tushuntira oldimmi anaqasini? Ya'niki bir-biriga qarama-qarshi narsalar bo'lmasin. Qachonki bir-biriga yaqin narsalar bo'lganda, siz u narsalarni oson, yengil amalga oshira olasiz. Men hozir qo'shildim, vebinarni to'liq versiyasini qayerdan olsam bo'ladi? Kanalimizdan, kanalimizdan debman, shu yerdagi Instagram sahifamizdan harakat qilamiz, efirni saqlab qo'yishga. Tushunarliga? Так. Ну, menimcha shular, yana hozir sizlarda qanaqadir savollar bo'lsa, shu mavzularda savolingizga javob bergan holatda yana nimadir esimga tushsa bo'lishib ketaman. Marhamat. Qanaqa savollar bor? Hozirga aytganlarim bo'yicha iltimos, er, xotin, nimadirlar emas, mavzuga doir savollar bo'lsa, iloji boricha mana shu niyatlar, fikr haqida desam ham yo'q, unchalik emas. Aynan mana shu 2021-yilni yanada qanaqa qilib faollashtirish bo'yicha karta jilaniya qilmaganlar bo'lsa, albatta karta jilaniya qilishlarini tavsiya qilaman. Karta jilaniya qilmaganlar bo'lsa oringlarda, bu bo'yicha bizning YouTube kanalimizda tayyor vebinar bor, darsimiz bor. O'tgan yili o'tkazilgan, qaqaraz mana shunaqa vaqtda o'tkazilgan edi. Ko'rsanglar, xuddi yangi yilda his qilib o'tirasizlar u vebinarda. Yordam beradi, yaxshi. 2021-yilda 2021 minnatdorchilik yozish kerak dedingiz-a? Men shunaqa dedimmi? 18 yozsangiz ham yetadi, lekin 2021 qancha ko'p yozsangiz shuncha kuchayadi kuchi. Men faqat qo'yamanda, lekin 2-3 kundan keyin so'nib qolaman. Maqsad qo'yamanda, demak harakat yo'qdir, balkim sizda ishtiyoq yo'qdir ehtimol. Assalomu alaykum. Avvalgi prima efirlar uchun rahmat. Voy, xursandman, minnatdorman, xursand bo'ldim. Qanaqa raqamlar tushunmadim. Birinchi maqsad, keyin shukronalik yozamizmi? Birinchi, yo'q, birinchi shukronalik yozing. 2020-yilingizni yopib qo'ying, chiroyli yakunlab qo'ying. Minnatdorchilik bilan 2020-ni yakunlang. Kechiring, xohlasangiz kimdan xafa bo'lgan bo'lsangiz, kechirib yuboring hammani. Yilni yoping. Keyin anaq qilasiz. Yozgan maqsadlarni o'qib turish kerakmi? Albatta, yozgan maqsadlaringizni qaysi birlarini siz yanvar oyida amalga oshirish qo'lingizdan kelsa, amalga oshirishni boshlashingiz mumkin. Yozib, uzi sraz ichidan yanvar oyi uchun ham tanlab oling maqsadlar. Qaysi birini siz yanvar oyida amalga oshirishingiz mumkin? Rahmat, zo'r motivatsiya berdingiz. Xursandman. Minnatdorchilik qanday yoziladi? Yiliz tugagan yilizdagi eng yaxshi voqealar uchun minnatdorchilikla yozishingiz mumkin. Misol uchun aytishingiz mumkin. Men misol uchun aytishim mumkin. Qizimni o'zim xohlagan o'qituvchiga, aynan o'zim xohlagan o'qituvchiga, o'zim xohlagan insonga o'shani sinfiga bera olganimdan minnatdorman. Bu men uchun juda ham xursandchilik, juda ham katta xursandchilik bo'lgandi. Вот mana yozishingiz mumkin. Minnatdorchilik mana shu tarzda. Sizda bu o'tgan yaxshi narsalarga minnatdorchilik bildirasiz. Abituriyentlar qanday maqsadlar yozish kerak deb o'ylaysiz? Abituriyentlarmi? Qaysi fandan tayyorlanish kerak bo'lsa, o'shalar bo'yicha yozish kerak. Nima fan qiziq bo'lsa, o'shalar bo'yicha yozish kerak. Yil boshida men va bolalarim doktorga ko'rinib davolanishdan boshladik. Bu yomon emasmi? Juda ham yaxshi-ku. Hozirgina yuqorida aytib o'tdim. Naoborot, yilni boshini o'zingizga sarflaganingiz yaxshiroq. Chunki hamma narsa o'zingizga bo'lgan sevgidan boshlanadi-ku. Bunda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Assalomu alaykum. Efir saqlanadimi? Albatta saqlanadi. Так, oy va sanalarni nomlanishi hozirdan yozib qo'yishimiz kerakmi? Albatta, ha. Mana shu 10-12 yanvargacha yozib qo'yishingiz kerak hammasini. Kunlarni nomlaymiz-ku, shu shablon har oyda ishlatiladiki yoki har oyning har kuniga alohida nom qo'yilikmi? Yo'q. Misol uchun, keyingi safar deylik, mana bir oyda anaqa 100 ga o'xot kuni bo'lsa-da, biron bir chisloyiz. Bir safar 100 ga maska qilsangiz, bir safar realni kosmetologga borarsiz ehtimol. Bir safar yana nimadir qilarsiz. Nimadir. Har safarga har xil narsa qilishingiz mumkin. Tushunmadim, shu raqamlarchi nima degan raqamlarchi?
20 maqsad 108 ta shukronalik yozamizmi? Yo'q, 100 ta maqsad 108 ta shukronalik yozamiz. Yilni boshidan bayramdan keyin oilamda xiyonatga o'xshash holat bo'ldi. Bu ham transformatsiyami? Bo'lishi mumkin. Agar sizda o'zingizni sizda ishlayotgan inson bo'lsangiz, transformatsiya bo'lishi mumkin. Вообще-то xiyonatdan siz anglashingiz kerak. Sizga bu vaziyat nima demoqchi? 2020 yil uchun 108 ta minnatdorchilik dedingiz-a? Ha. 1-30 kunlarni nomlaganda 1-10 bitta narsani ham yozsa bo'ladimi? Yo'q, iloji boricha har kuniga bitta nom bering. Misol uchun aytdim-ku, o'tib ketgan chislolar necha? Siz nomlab qo'yavering, misol uchun ertaga 7-chi chislo bo'lsa, agar bugun 6-ga ham nomlagan nomingiz bo'yicha nimadir ishni amalga oshira olsangiz, bugun ham qilishingiz mumkin. Unaqada ertagidan amalga oshirishingizni boshlaysiz, 7-da 7-nikini. Telegramda e'lon qilingan challenge amalga oshirish xohlamayman, lekin eplolmayapman. Operator bo'lib ishlayman. Har xil mijozlar bilan suhbat vaqtida negativ fikrlar paydo bo'lyapti. O'sha vaqtda sizni transformatsiya qiling fikrlaringizni. Oddiy qabul qilishga harakat qiling. Mavjudda ham aytilgan, sizga qarama-qarshi fikrlar ko'p chiqadi. Sizni chalg'ituvchi insonlar, vaziyatlar ko'p chiqadi. Aynan sizni negativ fikrlashga, aynan sizni asabiylashtirishga, aynan sizni yomon o'ylashga tortadigan vaziyatlar chiqaveradi. E'tibor bermang deysiz. Dalshi ijobiy fikrlashga harakat qilishingiz kerak. Ana o'shanda uddalisiz. Rejalashtirganimizda raqamlarning ahamiyati. Rejalashtirganingizda raqamlarning ahamiyati, raqamlarni bilsangiz, numerologiyani tushunsangiz, kodlarni yaxshi tushunsangiz, bilganingiz bo'yicha qilishingiz mumkin. Men bu yilda oldimga ko'p maqsadlar qo'ydim. Har yili albatta katta maqsadimga erishib ketvanman. Omadingizni bersa xursandman. Orzuyimdagi uy olish haqida ham maslahat bering. Uni juda katta narsa, hozir o'zi haqida gapirsam, orzuyingizdagi uyingizni men qisqa qilib aytadigan narsam, siz biling qanaqa uyligini. Necha xona, qancha kvadrat metr, agar hovli uy xohlasangiz, qancha sotix bo'lish kerak u? Remont bilan, bez remont, novostroyka yoki ikkinchi уже avvalgi qurilgan uylardanmi, kreditgami, pulizgami, sovg'agami, qanaqa? Bu rostdan ham siz uchun realni narsa bo'lishi kerak. Ne realni narsani yozmasligingiz kerak. Washingtondan uy xohlash ehtimolisiga realni ham bo'lishi mumkin va ne realni ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun iloji boricha qarashingiz kerak sizga o'zingizni holatingizdan, sizdagi nima deydi? Qo'polroq qilib aytadigan bo'lsam, cho'nchagingizdan kelib chiqqan holatda tanlashingizni yanada tavsiya qilardim. O'shanda u narsani amalga oshishi tezlashadi. Amalga oshmaydi emas. Washingtondan uy tanlasangiz ham amalga oshar ehtimol, u 10 yilda amalga oshar, ehtimol 5 yilda amalga oshar. Biz esa sizga 1 yilda amalga oshishini xohlaymiz-ku. O'shanda siz o'zingizga mos narsani tanlashingiz kerak. Так. Assalomu alaykum, Zamiraxon, rahmat. Assalomu alaykum, vebinar uchun rahmat. Bilimingizga tasanno, rahmat kattakon. O'zini yana ham kuchli sevish uchun nima qilish kerak? Hello, hello. Zamira opa, sizdan doim menga motivatsiya berasiz. Sizni shartsiz sevaman. Rahmat kattakon. Katta rahmat, foydali va qiziq narsalarni o'rgatdingiz. Hozirdan yozishga qiziqib ketyapman-da, xursandman. Bu yilda siz bilan ko'rish niyatim bor. Ilohim, yeting niyatingizga. O'quv kurslaringizda o'qish niyatim bor, yeting. Transformatsiya nima degani? Transformatsiya degani bu bitta jarayondan boshqa jarayonga o'tish. Misol uchun, deylik, siz ozishga chiqishni boshladingiz va sekin-sekin ozasiz. Mana shu jarayon transformatsiya jarayoni deyiladi. Endi men sizga vizualni narsani tushuntirdim, no psixologiyada ham transformatsiya jarayon sizda bardak hayotingizdan, urush to'polon, siqilgan, asabiylashgan hayotingizdan zo'r xursandchilik hayotiga o'tish davrida ham bu transformatsiya jarayoni bo'ladi. Ana o'sha narsaga transformatsiya deyiladi. No ma'nosi bitta jarayonni, bitta narsani boshqa narsaga o'tishi. Inshaalloh prof kurslaringizda faqat sizni o'qiyman. Rahmat katta, ilohim niyatingizga yetib motivatsiya uchun minnatdorman. Rahmat. Yana bitta narsani aytib ketishim kerak. Bizda, kстати, qaysi kun edi? 9-yanvar kuni edi. Menimcha 9-yanvar kuni kuchli 10-ta maqsadimiz bo'ladi. 10-ta kuchli maqsad 1 yilga juda ham yaxshi trening. Haqiqatan-da samarali trening, rostdan yordam beradigan trening, xohlovchilar qatnashishlarini tavsiya qilaman. Ko'pchiliklarda uje niyatlari amalga oshishni boshlagan.
shu bilan yana qachon o'tilishi, paka o'tib bo'lingandan keyin ko'pchilik so'raydi, yana qachon bo'ladi, qatnasha olmadim, qatnashmoqchi edim deb, o'shaning uchun qatnashib olinglar. Ehtimol shu bilan bahorda bo'lar yoki yozda bo'lar yoki qishda bo'lar, hozircha noma'lum. Zamira, sizga katta rahmat. Siz vebinarlaringizda qatnashishim uchun katta maqsadlarim bir edi. Maqsadlarim amalga oshishi boshlaganidan xursandman. Aha. Sizga ham rahmat. Rahmat, minnatdorman. Rahmat, katta juda tushunarli vebinar bo'ldi. Xursandman. Tak, opa, o'zgaliman deb ba'zi odatlarimdan kechmoqchi bo'lsam, aynan asha odatni, salbiy odatni ko'proq qilaman. Да, конечно, chunki bu narsa bo'lishi tabiiy. Nimadan qutulmoqchi bo'lsangiz, o'sha narsa sizga yog'ilib kelaveradi, o'zi bo'ladi. Nihoyatda juda ajoyib ayolsiz. Rahmat, yaxshi ma'noda aytganingizdek, etib ketaveringmi? Amalga oshirish haqida o'ylash, amalga oshirish qanaq qilib qattiq xohlab harakat qilish kerak. Men aytganimdek, siz o'zingizni norma plankangizdan kelib chiqqan holatda maqsad tanlang va harakat qiling. Harakatlaringizni strategiyasini ham o'ylab chiqing. Nimalar qilsa shu narsaga erishasiz. Va o'z-o'zidan amalga oshishi boshlaydi. Albatta qattiq xohlash kerak, lekin qattiq yopishib olmaslik kerak. Erkin qarashingizni tavsiya qilaman. Assalomu alaykum Zamira opa, men biron narsa olsam ham qalbimdan xursand bo'la olmayman. Nimaga shunday? Bolaligingiz bilan ishlab ko'ring. Ehtimol bolalikdan. Rahmat Nagima sizga ham. Voy juda zo'r trening, menda ertasiga ushalib ketgan. Aha, vot-vot Feruzichkada da, kuchli o'nta maqsadda ertasiga ushalgan orzulari juda ko'pchilikda bo'ladi, juda ham tez bo'ladi. Rahmat sizga opaginam, rahmat sizlarga ham. Vaqt tez va bilimlaringizni ayamaganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat kattakon. Rahmat, rahmat. Hammangizga rahmat. Qimmatli vaqtingizni ayamaganingiz uchun sizlarga ham rahmat kattakon. Demak, yana bitta narsa, menimcha bizda YouTube'da ham bor o'tgan yilgi anaqamiz, uni podpischiklarimiz 4K ga yetsa ochamiz deb turdik, 4 anaqaga yetsa deb. Xohlasanglar da biz chiqaramiz. Chunki har bitta anaqada chiqaramiz, nima deydi? Bitta kada chiqaramiz biron bir treningimizni. Juda ham xohlagan ekan yangi yilga chiqarishi, yangi yilda aynan 2021 yilda qanaq qilib yaxshi yo'llar bilan qanaq qilib amalga 2021 da yanada zo'r boshqacharoq, boshqacha yo'lda realni mana yanada haqiqiy o'zim foydalangan sekretlar bo'yicha bo'lishganman. Novi webinar o'tgan yili bo'lib o'tgan, ko'pchilik qatnashgan oralaringda uni ham ehtimol chiqarib qolarmiz tez orada. Kanalimizni o'sha bizga xohlagandagi podpischiklarimizni yana ozgina ko'paysa, как bonus sovg'a sifatida chiqaramiz nasib qilsa tez orada. Вот sizlar ham xohlasanglar, yaqinlar bilan bo'lishinglar Instagram sahifalarimizni va biz sizlar bilan tez orada o'sha treningimizni bo'lishamiz. Bolalik bilan ishlash bo'yicha da meditatsiya qilishingiz kerak. U bo'yicha meditatsiya bor. Bitta menga javob bermadingiz. Nima savol bergandingiz siz? Так, bolalik bilan qanday ishlash kerak? Meditatsiyasi mana Instagram straничкамызда бар. Видеолерге өтсіз. Қайсы вебинар етіпсіз? У вебинар ашық доступта емес, хәлі YouTube-та, закрытый доступта тұрыпты. У вебинары хәлі шығармағанбыз. Біз қалағандық, подписчиктарымызға 4K-ға жетсе, как соға қылып береміз дедік. Ошаны, шу білән хәлі 4K-ға жетмегеніміз үшін хәлі шығармай тұрмыз. Ана онда у ерде ham зор секретлер өргетілген. Вой, болды ма хайырлашмайлик? Йо-йо, хайырлашмайман. Вой, Феруза. Men o'chib qolmadi shekilli hali. U yerda ham yaxshi zo'r narsalar o'rgatilganda, mana shu yilni rejalashtirish, hayotingizni rejalashtirish, planlashtirish bo'yicha qiziq narsalar o'rgatilgan. Так, nimadir savol berdingiz, men shu bilan o'qiy olmadim. Nima deysiz, ismingizniki Saifiyeva, Mami Samaridinovna. Mami ismingiz nima sizga? O'shunaqa. Так, yana nimadir savolingiz bo'lsa, mayli, berishingiz mumkin. Hozir bizda qancha vaqtimiz bor? Yana bir 10 minut vaqtlarim bor ekan. Yilni har bir oyiga nomlab yozdim. Qisqa mazmunda zo'rda, to'g'ri qilgansiz. Молодец. Shunaqa nomlab yozib. Так. To'liq yozish kerakmi deb? Farqi yo'q, farqi yo'q. Asosiysi yozsangiz bo'ldi. Rahmat. Qanchalik foydali bo'ldi bugungi webinarimiz?
qanaqa sizlar uchun yangi ma'lumotlar ola oldinglar. Men harakat qilaman har doim yangi narsalar berishga. Sizlar uchun foydali bo'ldimmi? Yil boshini o'zim va bolalarimni doktorga ko'rsatib, voy, bu juda ham zo'r dedim qo'y. Aytdim ku narsani, olib borishingiz juda ham yaxshi dedim. To'g'ri, o'zingizga qaratishingiz kerak deb aytdim. O'ziga ishonish nima degani? O'ziga ishonish degani. O'ziga ishonish o'zidan qoniqish degani, o'zidan rozi bo'lish degani, o'zini yaxshi ko'rish degani. Так, nima deydi? Oy nomlashda o'zimiz xohlagan narsalarni yozilikmi? Albatta, ha, o'zingiz xohlagan narsalarni yozasiz. Men ish izlayapman, ish bor, lekin qabul qilishmayapti. Demak, sizda u ishga nimadir qarshiliklar bo'lishi mumkin. Men endi qo'shildim YouTube'ga ham qo'yasim shu vebinarni. Ha, qo'yaman. Ham juda katta rahmat sizga, rahmat sizlarga ham. Sizda o'sha siz so'ragan yangi ishga qarshilik bo'lmasa, albatta-da. Bemalol kirishingiz mumkin ishga. Voy, adibichka, qalaysiz, qattingiz. Zo'msiz, har doimgidek super, xursandman. Так. Rahmat, yoqqanidan xursandman. Keyingisi chakralarni ochish haqida bo'lsin. Harakat qilamiz. Kechirish eng oson va foydali usulini o'rgating. Yozdim, lekin kechira olmayapman. Praktikamiz borki kechirish haqida, o'tmishni qo'yib yuborish haqida. Mana shu Instagramda videolar sahifasi bor-ku, ana o'shanda o'tgan yili ancha oldin berilgan. Bor, bajarishingiz mumkin. Minnatdorman Zamira opa, juda samarali bilimlar oldim. Shu yerdami deysiz Aziba, men yo'q sizni poyladim sizni. Men yil boshini o'zimga xaridlar bilan boshladim. Juda ham yaxshi. To'ppa-to'g'ri qilasiz. Rahmat bergan yangi bilimlaringiz uchun. Kamilova, nima savol bergansiz? Javob ko'r, savolingizni shotga bering. Malichkalarni ko'ra olmayman hozir. Efirim o'chib qoladi, chiqib ketsam. Rahmat sizga ham, rahmat. Men lichkaga yozgan hech qaysi savolingizni hozir ko'ra olmayman. Nimalar yozgan bo'lsangiz, o'rta olasiz, sababi men u yerga chiqsam, menimcha efirim o'chib qoladi. Yozgan bo'lsangiz, ehtimol ko'rib chiqing ularni. To'g'ri keladimi yo'qmi? O'ziga bo'lgan sevgi nimaligini his qila olmayapman. Shu bo'yicha efir qiling. YouTube'da kim bor? Bizada kimlar kuzatadi? YouTube'dagi sahifamizda sizlar so'ragan juda ham ko'p treninglar YouTube'da bor qizlar. O'ziga bo'lgan sevgi, o'ziga bo'lgan ishonch bo'yicha ham vebinar o'tkazganmiz, ochiq dostupga qo'yilgan. Bemalol topishingiz mumkin. YouTube stranichkamiz mana shu bizda Instagramdagi sahifamizga kirganingizda men haqimda rasm, men haqimdagi ma'lumotlar yetagida YouTube sahifamizga o'tish degan ssilka turibdi. O'sha orqali o'shanga kirasiz, tiplink bilan boshlangan. O'shanga kirasiz va bossangiz xullas olib boradi YouTube sahifamizga o'sha yerdagi knopkalar orqali. Umuman raqamlarni o'rni chakralar bilan bog'liq raqamlarni ahamiyatini so'rayotdim. Hozir men raqamlar, chakralar haqida gapira olmayman qizlar, uzr chunki efir tugab qoldi. Bular har birtasi unaqa so'ragan narsa nima haqida to'liq gapirmayotgan bo'lsa, biz natijada katta vaqt oladigan narsalar. Ko'p narsalarni o'rgandim. Konechno, yangi narsalar o'rganib olman. Sizni boshqa vebinarlaringizni kuzatib, har kuni yangi narsalar o'rganishga, har kuni kechqurun vaqt ajratishga harakat qilaman. Minnatdorman. Voy, boshidan beri shu yerda mana, shu yerdami deysiz. Xursandman. Alisherovna, rahmat. Molodets, shunaqa o'sishda davom eting. YouTube'da ham kuzatyapman. Da, YouTube'da juda ham ko'p bizda treninglar qo'yilgan. Bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Так. Menikini o'qing tepada. Shuni shunaqa demasdan menga asalim shunda nima deydi? Kopirovati ставить qilsangiz men o'qiyman. Men hozir shuncha chat ichidan sizning savolingizni qanaqa topib o'qiyman. Mana shuncha joyini ko'rdim, men hali ko'rmadim siznikini. Lutchi siz menga boshqatdan yuboring. Так. Rahmat Dilobar, rahmat. Qizlar, rahmat bugungi vebinar uchun. Rahmat sizlarga ham vaqtingizni, qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat. Так, o'sha Safiyevami deysiz, yana bitta yuboring savolingiz yoki shotga tez yozing, javob berishga ulguring. Unda hozir men efirni uje o'chiraman. Rahmat hammaga qizlar. Foydali deb o'ylasanglar kanallarimizni, stranichkalarimizni yaqiningizlar bilan bo'lishinglar, ulashinglar. Foydali ma'lumotlarimizni tarqatinglar. Ey, sizniki bilan birga boshqalarningkida ham yaxshi o'zgarishlar bo'lishi uchun, sertifikatlar uchun katta-katta rahmat.
Так, индивидуал консультация лот казасиз маха от казаман, бубоче директ ки язишиз мумкун бе малол. Саболин, рахмат, дилдороба, рахмат, хаммага рахмат, қизла. Хазрат Кулвин, это вы сиз дила фрузмасиз? Так, хамма-хаммага рахмат, каттакон. Салам алейкум. Онта мақсад тренинги учун чегирмали толуу учун бугун хам амал қилинадими? Ха, кстати, бугун охирги куни чегирмали толуу қилишга. Зор психолог экансиз, гап йўқ, лекин муомилангизга рахмат, каттакон. Рахмат, хурсан қилдингиз, рахмат. Ҳаммалиги рахмат, каттакон. Да, бизда бугун онта мақсадга охирги кун скидкаси қизлар, улгурib олинглар толуу қилиб. Кинеро шукроналикка ҳам манимча 10 январгача унда ҳам зор шукронали уни ўрганиш хоҳлаганлар ўша курсимизга қўшилсангизлар бўлади, бир ой давомида маза қиламиз унда ҳам. Рахмат. Соҳ-саломатликда кўришгунча, яхшиликда кўришгунча. Исмингиз Дидир экан, тўғрими? Билшода ман дебсиз. Так, яхши. Соҳ бўлинглар. Ман эфирни ўчираман. Яхшиликда ko'rishguncha, sog' salomatlikda ko'rishguncha. Rahmat hammalarga.